Ha, братан. Beshta o'yinchi olib keling, Jamshid. Hech kimni olib kelganim yo'q. Ya. Hammasi o'sha Mana varata. o'zimizni komanda. Mana Abdulloh, mana Og'abek charchab qoldi, Durbek o'tiribdi mana bu yerga. Timur akam o'rniga odam yo'q deyman, Muhammad yetadi, tamom, bitta. Temur akam o'rniga Muhammadni oldik. Timur akam o'rniga bitta. Sizlarga Mardonni berdik-ku. Biz Alibekni oldik, sizlarga Mardonni berdik. Yo'q, mana Mardon o'rniga Abdulloh bor. Mana Shot komanda, o'sha eski komanda, Temur aka, Muhammad asosiy защита da, Alibek, mana bizani Abdurahmon, Muhammad, Temur aka sizni o'rningizga. Temur aka, qachon kelasiz? Tezroq keling, bular yutqizib, bilmayman, chidolmayapti og'riqqa. Og'riq kuchli, og'riq. Og'riq kuchli. Og'aylar deb Sudya. yozildimi? Ha? Og'aylar deb yozildimi? Og'aylar, ha? Ha, varata- Hay, kuchli Mardonni bergandan keyin biz ham bir kishi olishimiz kerakmi Temur akamning o'rniga? Og'aylardan ol, Abdurahmonni ol. Ha, bitta ворота oldik, tamom biza, ortiqcha, tamom. Alibekchi. Biz Zo'qba akam o'rniga kimdir Endi shu yutqizganimizdan keyin, yutqizganlaridan keyin endi iloji yo'q. Shu yutqizgandan keyin shuni gapiraveradilar, qo'ymaydi bular, chidolmaydi. Jamshid aka. Ha, Jamshid aka. ha. Zo'qba akam o'rniga biz ham Mardon olsak bo'ladimi? Siz Timur akam.